Abarı vermegen bolsa aybimda azoy badanimi kiritib qo'yardi bo'ling. Tinasin qo'rqmayman. 2 yoshini olib berasiz. Onasi men kontrakt pulini topdim shekilli, hozir bir joyga kirib chiqaman. Iplos tozasi bilan ushadi. Qornim ochib ketdi. Tezroq ovqat zakaz qilmasa seni yeb qo'yaman. Andijon shahridagi eng zo'r oilaviy restoranimizga xush kelibsizlar. Menyu? Menyu kerak emas. Bizga siz qaraysizmi? Ha nima qildi? Yoshingiz ulug' inson ekansiz. Yaşım ulug emas, otim ulug. Voy mayli qarursizlar. Issiqqina choy olib keling. Keyin sho'rva olib kelasiz birinchisiga. Undan keyin stek yeymiz. Stek olib keling. Keyin baliq ham olib keling. Oho! Bugun to'ylar ekan, bexabar qolibsizda. Oybeka. Buni qarang, restoranimizda spirtnoy mumkin emas-da. Bo'lmasa o'zimni hisobimdan olib kelib qo'yib berardim shu yigitga-ya. Voy yaxshi bo'pti yo'ligi. O'tgan safar ham ichib qotib qolgansiz. Keyin men sizni sudrab yuruvdim. Yana ichasiz? Oho! Bunaqa hunarlari ham bormi? Aytdim, kontrakt puli qayerga ketyapti deb. Oybek, menam telefon yoqmayapti. Bundan ham zo'ri yo'qmi-kina? Bor. Nokia. Ne sochib ketganda, lekin antenna zo'r oladi. Perevalda ham ishlaydi. Men bunaqa tufta telefon ishlatmayman. Oho! Oybek, keyin men brilliant olib beraman-ku, shuni uzugi ham kelib beraman, atigi kimin ekan? Oho! Uydagi olapar nimaga bo'sh yurtilsam, alabay taqibdi zanjirini. Keyin to'dan keyin chintir olib beraman, dedi, shuni malibu qorsa bo'lmaydimi? Atigi 35 ming ekan. Varianti ham bormikan? Biz bo'lib to'lashga olmaymiz. Adalari boy. Olib beraman. Ana shu boy dadangiz bilan rasa tanish kim kelyapti-da o'g'il bola. Ejonga tegdingiz boydan beri. Hali ovqat olib kelganingiz yo'q. Ne o'chari? Dadam bo'ladi. Tushunmadim. Haligi boy dadalarni xotinini eriman. Taniyatman. Oho. Ha? Oho family. Ashnaqa. Oho family. Restoranimiz Andijon shahrida joylashgan. Joy buyurtma qilish uchun mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Aha.